Assalomu alaykum, akalar, hormanglar, charchamayapsizlarmi? Bugun mana обзор imizda 1200 ballonlar bo'ladi. Har xil protektoridan, hamma размер lardan olib kelib qo'yganmiz. O'zi без kameralari ham, xudo xohlasa. SP905 protektor карьерный ballon hisoblanadi. Chaoyangdan, вес lari 96 kilo. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaversalar bo'ladi. 867 modelimizdan bor, 24 слой задний ga, donarlarga, havolarga, chakmonlarga o'ta o'zini tanitgan ballondan bittasi bo'ladi. Перегруз uchun chiqarilgan 22 слой lik 913 modelimizdan ham bor, пол карьерный. Bularni вес i 93 kilo, 95 kilo. Mana yana bitta задний ga SM913 protektorimiz bor. Овальный protektor ham deyiladi. Ularni вес i 93 kilo. Bitta универсальный protektorimizdan 24 слой ligidan olib kelib qo'yganmiz, akalar. Z70 bo'ladi. Вес lari 92 kilo. Yana bu yoqda mana AZ850 modelimizdan ham bor. 22 слой, 90 kilo. Ilon protektor 926 si 22 слой, 87 kilo. A+ modelimiz ham bor. Bu ham 22 слой bo'ladi. Buni вес i 84 kilo. Nippon brendimiz eng hamyonbop hozirgi kunda 1200 larning ichida 250 dollardan naqd berishini birga bir qilib chiqarib beryapmiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Chaoyang номер 1.